Hurmatli dostlar, muhtaraylar. Bu gaz balonu hazırca kapurondaki. Bundan bular mana şunaqa pena generator yaşaydı. Yani gipsa blok kuyuş için pena çıkarıp yaradı mı? Ha, pena blok. Pena çıkarıp yaradı. Selamun aleyküm. Siz işlerseniz. İşlerseniz. Siz yaxshi bilasiz, zo'r aka. Zo'r mu? Xullas, qadrli dostlar, biz yana Uchqo'rg'onga qo'g'iga kelganmiz. 900 dollardan polni komplekt biznes sotiladi. Mana bu sizlar ko'rib turganlaring kreska qilishdan oldingi holatdagi qoliplarimiz. Buni xohlagan ranglaringa bo'yab berishadi. Bu oppoqdan ham zakaz qilibdi kimdir. Zakazkami haqqi? Zakazka aka emas. Oppoqdan. Qaranglar. Taniq. Xullas. Bu biznesni boshlagandan keyin qanaqa va qancha daromad qilish haqida sizlarga ichcha tushuntirib beramiz. Gips hamma joyda bor. Bor aka. Sement bor. Sement muammo emas. Gel bor. Penasidan muammo yo'q, hech narsasidan aka. Hech qanaqa narsadan muammo yo'q. Hamma bozorda bor narsalar. Hamma bozorda bor. Yetkazib beramiz aka o'zimiz. Qaydan ular nima qiladi, hammasini o'rgatib qo'yamiz kakolojni. Hozir bitta qolib, bitta komplekt 900 dollarlik variantimiz bor. Mana sarixdan tushuntirib beramiz, ana qaranglar. Pena generator, kompressor, mikser, bachok hamda 3 ta standartni qolib. Bir kunda nechta qo'yadi? Bir kunda 250-300 atrofida aka. Mana shunda keling 250 deb hisoblaydi. 250 deb hisoblaydi. 200 deb hisoblaydi aka. 200 deb hisoblaydi. Hop. Bitta g'ishimiz aka 5.5 ming so'mdan tayyor bo'lganda aka. Ishchi bilanmi yo? Ishchi bilan, ha, yo, ishchi bilan endi 1.5 ming so'mdan ishchiga bersa haqiga aka. Qo'yib yuklab berishiga 7 ming so'mga tayyor bo'ladi aka. Hozirda 10 ming so'm bo'lyapti aka bir dona g'ishimiz. 3 ming. Borana. 8 ming tushsin, to'xtang 8 ming tushsin. 400 ming foyda. 400 ming foyda bor aka, 200 qo'ysa kuniga. Xullas do'stlar, baydagi narxni hozir sizlarga rosa qo'pol qilib aytyapmiz. U narxni ichida o'sha mashinaga yuklab berishgacha ish haqqiga berilyapti. Ya'ni pulni sanab olganingizgacha bo'lgan davrda ichidagi rasxodlari bilan 2000 qoladi deb hisoblayapmiz. Borana siz boshqalar 10 ming sotayotgan joyda 9.5 ming sotsangiz 1.5 mingdan qoladi, 300 ming so'm foyda degan. Xullas nechi kunda zakaz bersa tayyor qilib beryapsizlar? Tayyorlar bor aka har doim. Xudo xolisa. Har doim bo'ladi. Bir kun ikki kun ichida uy ichida yetkazib beramiz aka O'zbekiston bo'ylab. Yangi nima ishonyapsiz, qullo bo'lsin. Aytyapmiz hozir video davomida ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Abbos ukamiz 94509 77 11. 77 11 da yuradi. Qo'ng'iroq qilaverasizlar.